Rivoyat qilishlarcha bir kuni Luqmon hakim ko'chada ketayotsa, oldinda borayotgan qiz dambadam qon tuprarmish. Hakim qizning orqasidan boraveribdi. Qiz uyga kirib ketgach, darvozani taqillatibdi. Uydan bir mo'ysaf chiqib, tabibni tanibdi va uyga taklif etibdi. Gap orasida Luqmon hakim: "Qizingiz bedavo dardga uchragan. Afsuski muolajaning iloji yo'q." debdi qizning otasiga. Uning bu so'zlarini eshik ortida eshitib turgan qizning yuragi birdan duk-duk urib, qaltirab yiqilibdi va hushidan ketibdi. Xullas, shu bir og'iz so'z oqibatida qiz ruhiy dardga giriftor bo'lib vafot etibdi. Oradan oylar o'tib, kunlarning birida qizning otasi Luqmon hakimni uchratib qolib, so'rabdi: "Taqsir, qizim bedavo dardga chalinganini qanday bilgan edingiz? Qizingiz ko'chada keta turib, bot-bot qon tuflaganini ko'rib qoldim," deb javob beribdi Luqmon hakim. Buni eshitgan chol afsus bilan o'z peshonasiga uribdi. Keyin sal o'ziga kelgach: "Eh, attang, qizim o'sha kuni shotut yegan edi. Siz ko'rgan tufuk shotut sharbati-ku." Shunda Luqmon hakim chol oldida tiz cho'kib uzr so'rabdi: "Siz menga va bizdan so'nggi avlodlarga unutilmas saboq berdingiz. Bir so'z bilan bemorni oyoqqa turg'izib yuborish yoki soppa-soq odamni o'ldirish mumkin ekan," debdi nadomat bilan. "Dardni bilmasang, yaxshisi bemorni tinch qo'y," deb bejizga aytilmagan.